Bugungi kunga kelib, majburiy ijro byurosi jismoniy va yuridik shaxslar foydasiga mavjud qarzlarni undirib berish, shuningdek ish haqi bilan bog'liq masalalarni ijobiy hal etmoqda. Xizmatlar uchun to'lovni o'z vaqtida amalga oshirmagan va oqibatda kelib chiqqan qarzdorliklar ham byuro tomonidan undiriladi. Shodmonov Shahmat Jismatovich, siz bo'lasizmi? Xabaringiz bormi? 2022 yil 17-may kuni fuqarolik ishlari bo'yicha Mirzo Ulug'bek tumanlararo sudida sud bo'lgan. Ya'ni sizni JEK kommunalka bo'yicha 4 million so'm qarzdorlik chiqargan. Nega buni vaqtida to'lamadan boshlaydi? Ozgina sharoit bo'lmagandan keyin iloj bo'ladi, shunga o'z vaqtida to'lamadan qoplamadi. Davlat ijrochilari tomonidan bir necha bor ogohlantirishga qaramasdan to'lovni amalga oshirmayapsiz. Shunga nisbatan sizga ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksi 198-1 moddasiga asosan tenk avvalish haqqini bir barobar miqdorda jarima qo'llanilgani to'g'risida xabaringiz bor. Hozirgi kunda buni to'lov qilishga nima sabab bo'ldi aka? To'lov qilish. Ozgina sharoit bo'lmagandan keyin uyni sotib turga qo'ydim-da, o'shanga ozgina o'sha qarzdorni yopib sotib oldim. To'lov qildingizmi? Qani to'lasam bo'lmadimi? Buni qarzdorligingizni xudo xohlasa qoplabsiz. Sizga qo'yilgan barcha cheklovlarni hozir bekor qilib, zapetlarga yechib olamiz. Bemalol notarius ko'rib, oldi sotish shartnomani qilsangiz bo'ladi. Mana aka, bu qarzdorligingiz to'liq yechilganligi, qoplanganligi to'g'risida ma'lumot. Buni bemalol notariusga borib, notarial harakatni amalga oshirib davom ettirsangiz bo'ladi aka. Xudo xohlasa sizni hech qanaqa majburiy zarar qarzdorligingiz qolmadi. Otalar oila tayanchi va ustuni bo'lish barobarida avvalo farzandlariga o'rnak bo'lib, ularni tarbiya qiladigan hamda kelgusida bu hayotda o'z o'rinlarini topishga yo'l ochadigan kishilardir. Bugun oilaviy ajrimlarning aksariyati oila boshliqlarining ana shu o'zlariga yuklatilgan vazifalarni munosib darajada uddalay olmaganliklardan kelib chiqmoqda desak mubolag'a bo'lmaydi. Oilasini saqlab qolishni uddasidan chiqmagani yetmaganidek, ajrashgandan so'ng ham burchini bajarmayotgan, sud qaroridan bo'yin tovlab yurgan otalarning qilmishlariga guvoh bo'lmoqdamiz. Xususan tuman byuro hujjatlariga ko'ra ushbu fuqaro 2 nafar farzandi ta'minoti uchun aliment puli to'lashi belgilangan. Ammo siz bilan bog'liq aliment ijro ishi mavjud biz Yunusobod tuman majburiy ijro byurosida. Shu aliment ijro ishi fuqaro ishlari bo'yicha Mirzo Ulug'bek tumanlararo sudining 2014 yil 22-maydagi ijro varaqasiga asosan sizdan undiruvchi Abdunabiyeva Mahfuza Ikromovna foydasiga 2 nafar farzandingiz voyaga yetgunga qadar 1/3 qismi miqdori aliment undirib berilgan. Sizga nisbatan bir necha bor ogohlantirishlarga qaramasdan 2017 yil 1 yanvardan to 2023 yil 1 fevral holatiga nega aliment pullarini to'lamadingiz? Nima sharoit ishsizlik? Shu 5 yil davomida. 5 yil davom. Biror marta to'lamadingiz? Bir vaqtda to'lab kelmadingiz, keyin yozgini uzilib qoldi. Sizning murojaat yuzasidan qarzdor Abdug'aniy Bahod Abdulhamidovichga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 47-1 moddasiga asosan ma'muriy ish ko'rib chiqish uchun jinoyat ishlari bo'yicha Yunusobod tuman sudiga yuborildi. Hozirda o'sha 2017 yil 1 yanvar holatidan 2023 yil 1 fevral holatiga qadar 85 242 84 608 aliment qarzdorligi mavjud. Qonuniy ko'rib chiqishlik uchun jinoyat ishlari bo'yicha Yunusobod tuman sudiga yuborildi. 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi. Sudni albatta adolatli qarori bilan. Tushundingizmi? Yana savollaringiz, davo e'tirozlaringiz bo'lsa, qo'shimcha ma'lum qilasiz. Tegirib chiqqan tartibda undirilib, shu bolalarni nimasida rizq nasibasi o'ziga yetib borishini ta'minlab bersangiz bo'ladi. Chiqargan jazolaridan to'g'ri xulosa qilgan holda o'zaro yarash imkoniyati yo'qmi baribir? Yo'q, uylanib ketganlar uchun. Shu qarorni kutamiz-ku.
Bundan 5 yillar avval oilasidan voz kechgan bu ota shu paytga qadar farzandlari holidan xabar ham olmagan hattoki. Bundan tashqari o'tgan 5 yil davomida aliment pullarini to'lamay kelgan. Byuro tomonidan mazkur shaxsning ijro hujjatlari jinoyat ishlari bo'yicha tuman sudiga yo'naltirilgan. Sud esa unga nisbatan 15 sutkalik qamoq jazosini tayinladi. Demak, sud majlisi ochiq deb e'lon qilinadi. Bugun O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 47-moddasi 1-4-ga asosan Majburiy ijro byurosi Yunusobod tuman bo'limi davlat ijrochisi tomonidan to'plangan ma'muriy ish hujjatlari ko'rib chiqiladi. Mazkur ma'muriy ishni jinoyat ishlari bo'yicha Yunusobod tuman sudining sudyasi Muhiddinov, sudya yordamchisi Azimovning kotibligida taraflardan Yunusobod majburiy ijro byurosi Yunusobod tuman bo'limi davlat ijrochisi Jo'raqulov hamda huquqbuzar Abdug'aniyev va jabrlanuvchi Abdug'aniyevlarning ishtirokida ko'riladi. Taraflarda sud tarkibiga e'tirozlar yo'qmi? Huquqbuzar sudga e'tiroz yo'qmi? Jabrlanuvchi sudga e'tiroz yo'qmi? Sud qaror qiladi. Huquqbuzar O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 47.4-moddasida nazarda tutilgan huquqbuzarlikni sodir etgani topilsin va shu modda bilan 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlansin. Jazo o'tash muddati 2023 yil 2-fevral kunidan boshlab hisoblansin. Abdug'ani huquqbuzardan uni qamoqda ma'muriy qamoqda saqlangan joyda xarajati uchun 675 ming so'm undirilsin. Qarordan norozi tomon ushbu sud orqali qaror nusxasini olgan vaqtdan boshlab Toshkent shahar sudiga apellyatsiya tartibida shikoyat bilan murojaat qilish huquqi tushuntirilsin. Sud majlisi yopiq deb e'lon qilinadi. Abdug'aniyev sudni qarori tushunarlimi? Menimcha 15 sutka bu judayam to'g'ri jazo, siz o'zingizga xulosa qiling. Bundan keyin baribir bu 85 million o'chib ketmaydi, baribir bo'yningizdagi qarz bu. Qaytib chiqqaningizdan keyin yana bir ma'lum muddat ichida to'lamasangiz, o'sha 2 oydan ortiq muddatda yana to'lashni bo'yin to'lab yursangiz, keyingisi jinoyat ishi qo'zg'atilishi va jinoyat javobgarlikka tortilishingizga sabab bo'ladi. Bu aliment qarzdorligini ichida bolamni moddiy ta'minoti bor. Ya'ni nevrologik boshida gidrosefaliyasi bo'lgani uchun fuqarolik sudida belgilab berilgan moddiy ta'minoti, bu ta'minot hech qanaqa to'lanmagan, aliment qisman to'langan, u ham ishlagan davrlarida 200 mingdan ko'p to'lab borilmagan. Ular bilan turmush qurgan vaqtimda uylarida turganmiz. Keyin ozgina oilaviy nizolar kelib chiqqandan keyin ijaraga chiqib turganmiz. Aytdim, ikkinchi farzandimni tug'ish uchun tug'ruqxonaga ketganimda, qaytib kelganimda menga tegishli bo'lgan mol-mulkni sotib olib, o'zlari qochib ketganlar. Shundan keyin qo'limda chaqaloqim bilan kvartirada qolib ketganman. Bular olib ketmaganlar. Ota-onam uyiga olib ketishgan o'sha mahalda. Ota-onam bilan yashashga boshlaganman. Yarashga harakat qilmadilar. Mahallaga bir ikki marta murojaat qilganda ota-onalari uyi bo'shatib beraman, bo'shatib berishmagan. Shu bilan bular ham olib ketmaganlar. Men o'zim uyimda bular o'zlaricha yashab yurganlar. Bolalardan xabar olmaganlar. Bola otasini tanimaydi hozirgi kunga kelib. Qizim tanirdi. Aytilganda kelmaganlar, chaqirilganda. Shu bilan o'sha manam bilan bezovta qilmaganman. Yana bir qo'shtirnoq ichidagi ota ham yillar davomida 2 nafar voyaga yetmagan farzandi ta'minoti uchun belgilangan aliment pullarini to'lamay kelgan. Muzaffarovich, siz bilan bog'liq aliment ijro ishi mavjud, majburiy ijro byurosi Yunusobod tuman bo'limi ish yurituvida.
Şu ücra hücreti korol işler bu için Mirza Oğlu Yutumalar Resulü'nün 19. Neyabr 2013. yıldaki ücra varakası gelse olsa harzdor sizden Hamza ve Ulubu Müzakbar üçten 13. Celil ve Ligora Mirabbasını koyacağız ki 2 nabar farzdan boya gittiğin yalada 3 kısım noktada aliment 13 bilgen gen. Sizge aliment ücra hücreti çıkan vaktan bir on sizden ogohlandırış olun ya, mecbur etme olun ya. Bundan keyinem 2019 yılda iyun ayda ma'muriy javobgarlikka tortilgan so'rib bir sutka. Nega shu vaqtdan beri aliment pullarini to'lamadingiz? Ma'muriy ma'muriy bo'lishdan bolalardan. Xo'p. Oilasi bor. Qanaqa bo'lishdan boqolmasman yubormaymiz. Ular bilan aloqaga chiqib o'ndiruvchi Nigora bilan Jalil va Nigora bilan aloqaga chiqib bog'lanmadingizmi? Bolalarni ko'raman. Men qarayman. Hozir mana 2019 yil 1 iyundan 2023 yil 1 fevral holatiga jami bo'lib 50 million 581 819 ta aliment qarzdorliklari yig'ilgan va mavjud. Xo'p, shuni men aytib qo'yishim kerak va turib, men to'lashni istadim. Ishon, chaqirmadim deb qilaman. 2019 yil oldin to'laganmisiz? Ha? 2019 yil oldin to'laganmisiz aliment pullarini? Nima uchun to'lagansiz? Kimdir aytib qo'ygan, pullar to'ladi. Nomini yozgansiz majburiyatni? Majburiyatnoma yozganmiz, to'lashingiz to'g'risida ogohlantirilgan. To'lashganmiz. Nega endi kimdir aytib borish kerak emasda? Alimentdan odam hozir o'zicha kiradi, har 1-2 oyda qalb charchadi, qalb to'yini bor, qabul qilsam, joy bilmay o'zidan qalb joy to'lanmasa chaqirsin, to'g'rimi? Bular qanaqa bo'lgan? Tomas, siz boshda ogohlantirgandingiz? Yo'q. 3 oy. Mana, bir marta ogohlantirdingiz. Yo'q, yo'q, to'lashdim. 3 oy to'lanmasa qolib yo'lmi? Chaqirsin, to'g'rimi? Ben de şimdi ben toy uçurdu olduğum için ben de biraz bitti gelip mavsu hazim oldum. Karayın. Kanatı tüm için oldum. Hürmetli Uluğ Bey'e ki Hamza Bey. Siz bu fikri siz taraftan karaya digen bu zey. Niye gen? Yok, ben bu zey ben toyayım ortaya. Biraz daha. Tan olasın. Ne kadar? Tan olasın. Celil ve Nigora Bey. Ne kadar siz bu alemin bilgisi yüzyasına? Ne var bu? 2019 yılda hakikaten mamuru cevabgarlıkta tortilgan. Xulosa chiqarmagan. Otalikdan o'tgan yili mahrum qildim yozda. Sud jarayoni bo'lganda bir necha bor borib chaqirishdi. Sud jarayonida qatnashgani yo'q. Yo'q, ma'muriy javobgarlikka tortilganda sud jarayoni qanaqa bo'lgan? Aytilganmi, qatnashgan? Men qatnashganmasman, men chaqirishmagan. Otalikdan mahrum qilishdi, o'zingiz xabaringiz bor, ikkita voyaga yetmagan farzand o'zidan o'zi sud qarori bilan mahrum bo'lib ketmaydi. Bir yil davomida bizni uyimizni o'rganishdi, sharoitimizni borligi yaratib bergan. Bularning uylariga borib, haqiqatda borligi sharoit bormi, yo'qmi o'rganishdi. Endi sudga biror marta qatnashmagan, o'sha homiylik, vasiylik xodimlarini haydab chiqarilgan. Siz men suddan kelib aliment to'g'risida, qarzdorlik to'g'risida ma'lumot olganimda ham ma'lum qilingan. Sudga chaqirilganda ham nima uchun chaqirildi, kim da'vo qildi, nima uchun hamma ma'lumot borgan. O'sha uchun meni 4 yildan beri hech kim chaqirmadi deyish menimcha noto'g'ri. Umuman noto'g'ri, chunki nimaga otalikdan mahrum bo'layotganini sababini o'tgan yildan bilgan. Ikkita voyaga yetmagan farzandim bilan 10 yil davomida men kvartira sarson bo'lganimda biror marta oila a'zolari yo o'zi hech kim mendan so'ragani yo'q, nima yordam kerak, mayli da'vo qilmagin yo boshqa deb. Hozir endi ota-onasini sog'lig'ini bu yoqqa tiqishtirish, meni ham ota-onam bor. Meni ham ota-onam shuni ketidan kasalman bo'ldi. Hamma o'zini qilmishiga o'zi javob berish kerak, ota-onasi emas. Bu xarakter yo'g'on, menchidan odam kiyamma, qo'shilgan, sharoit bo'lgan. Kerak bo'lishgan, hammasi yaxshi chiqishgan, ko'rdingmi? Kiyimni oldim, kiygan. Olarak ya da tatlı. Demek ki bu ise mağ verildi, otan verildi. Yani bir tört gönderdi. Cevap geldi. Sukını, hakaretle yapırken yapları, haydab çıkarırkenleri, hamısı otarıyla mahrum kılıçtaki sud kararlarda icra işini, hamısı da yazdı. Bu sonuç kudarıyla da tamam. Evet. Onu bu işe alakası yok. Hürmetli Hamza Bey, Uluğ Bey, Muzaffarovic. Her bir nama bulgandı ya, farzand farzand de. Tolimi mi? Batın bin yaman bu ise. Ben tolimi. Farzand yedideki sizi. Uşe ağır günüz diyen.
yaxshi kun deyin, yomon kun deyin, yonizda turadigan odam. Qarib qolsangiz ham sizga masalan sizni boqa degan amaki. Uylansa sizni kelinlari sizga xizmat qiladigan tayanchda qanoq hisoblanadi, o'ylayman. Mahal bolam bo'lmaydi, jon, men bolalarim, men ancha men javobim beraman. Ben tuğlayayım, peki sen ben kalktım. Ben burada kurtulam, gelip 50 milyon tuğlasın, benden fark pulum mu yok? Cahil ve Nigora Murat Basın'a siz dava kulasın, alın okulları. Siz de müracaat üniversiteden 2023 yıl 2. fevral günü Cüneytçiler bu için Yusuf Otuman Sudi'ye Kaz Doğur Uzak Barış'ın Mamuri Cevap Gali Tuğlusu Dekodisi'nin kredi printer modası yasası Mamuri Cevap Gali masalasini ko'rib chiqishlik uchun jinoyatchilar bo'yicha Yusufov tuman sudiga yubordi. Atasilarni sudda ko'riladi holat. Xo'p. O'zbekiston Respublikasi prezidentining oila va xotin-qizlarni tizimli qo'llab-quvvatlashga doir ishlarini yanada jadallashtirish chora-tadbirlari to'g'risida 2022 yil 7-martdagi farmon ijrosini ta'minlash, shuningdek, aliment to'lovlari jamg'armasi faoliyatini samarali yo'lga qo'yish maqsadida Vazirlar Mahkamasining 2022 yil 3-avgustdagi qarori qabul qilinib, aliment to'lovlari jamg'armasi to'g'risida nizom tasdiqlangan. Nizom talablariga ko'ra, jamg'arma mablag'lari voyaga yetmagan farzandini moddiy ta'minlashdan bo'yin tovlaganligi uchun qarzdor jinoiy javobgarlikka tortilgan taqdirda aliment to'lovlaridan yuzaga kelgan qarzdorlikni, ya'ni ushbu jinoyat natijasida yetkazilgan zararni qoplab berishga yo'naltirilishi belgilangan. Mazkur qaror talablariga muvofiq, aliment to'lamaganligi uchun jinoiy javobgarlikka tortilgan shaxslarning aliment to'lovlaridan bo'lgan qarzdorligi majburiy ijro byurosining aliment to'lov ular jamg'armasi hisobidan qoplab beriladi. Qachon ajrashdingiz oilangiz bilan? Oilam bilan 2017-yil birga yashamaganmiz, lekin o'tgan yil dekabr oyida ajrashdik. Qonuniy nikohdan ajrashdik. Hozirda bir nafar qizim bor. Har xil oilaviy kelishmovchiliklar ishlamasligi sababli oilada janjal chiqdi. Oxirida o'sha ketganiga ketishga majbur bo'ldim. Shun bilan alimentga berdim. Alimentga bergandan keyin 2 marta 47 moddasi bilan chora ko'rishdi degilar. Undan ham xulosa chiqarmasdan 122 ni birinchi qismi bilan ish ochildi. Unda qonuniy chora ko'rildi, lekin undan ham xulosa chiqarmay 122 moddani ikkinchi qismi bilan ish ochildi. Hozirda 2 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosi qo'llanilgan. Shu davrgacha 18 million qarzi bor edi. O'shani majburiy ijro fondi tomonidan undirib berildi. Mana shu qarori chiqargan, fond pulidan ajratib chiqargan, qaror chiqargan prezidentimizga katta rahmat. Mana bolamni ancha sog'lig'ini tiklab. Nechta bolangiz bor? Bitta qizim bor. Hozirda 6 yosh. Ancha oyoqqa turib qizimni o'zim ishlashim bilan o'sha fond puli yordamida ancha oyoqqa turg'izib oldim. Shuningdek, byuroning davlat ijrochilari ijro hujjatlariga ko'ra bir nechta avtomobillar ham xatlandi. Fuqaro ishlari bo'yicha Mirzo Ulug'bek tumanlararo sudining 2021 yil 24-dekabrdagi ijro varaqasiga asosan qarzdorlar Begamov Safar Xolmirzayevich va Pardayev Bobomurod xollik ishlaridan saldar tartibda Davr Bank foydasiga garovga qo'yilgan Lacetti belgilangan. Ushbu ijro harakati bo'yicha majburiy ijro harakatlarini amalga oshirish jarayonida qarzdorlarni bir necha bor ogohlantirishimizga qaramasdan qarzdorlikni o'z vaqtida to'lovni amalga oshirmaganligi sababli majburiy ijro harakatlarini amalga oshirish lozim bo'ldi. Ya'ni majburiy ijro harakatlarini amalga oshirish jarayonida qarzdor nomiga rasmiylashtirilgan mol-mulklarni aniqlash maqsadida tegishli tashkilotlarga so'rovnomalar yuborildi. Olingan ma'lumotga asosan Begamov Safari nomida Lacetti bo'lgan avtotransport vositasi aniqlandi. Hozirgi kunda davlat ijrochilarining sayyoh harakati bilan xatlandi, ya'ni tegishli tartibda davlat nomi tuzilib, saqlash uchun olib kelib qo'yildi. Shuningdek, yana fuqarolik ishlari bo'yicha Mirzo Ulug'bek tumanlararo sudining 2022 yil 23-iyun kundagi ijro varaqasiga asosan qarzdordan Xalq banki foydasiga 23 million qarzdorlik belgilangan.
ushbu qarzdorlikni muddatida to'lov qilmaganligi sababli majburiy ijro etish chora sifatida majburiy ijro byurosi organlariga ijro hujjatlari taqdim etilgan. Fuqarolik ishlari bo'yicha Mirzo Ulug'bek tumanlararo sudining 2022-23 iyun kundagi ijro varaqasiga asosan qarzdor Bahromova Nigina Abduhalilovnadan undiruvchi Xalq banki foydasiga 23 million kredit qarzdorlik belgilangan, undirish belgilangan. Ushbu ijro ishi bo'yicha qarzdorlikni bir necha bor ogohlantirishimizga qaramasdan ijro harakatlarini qonunga xilof ravishda to'lov qilmasdan buzib kelganligi sababli unga nisbatan majburiy ijro harakatlarini amalga oshirish chorasi qo'llanilgan. Ya'ni tegishli tashkilotlarga, ichki ishlar organlariga so'rov yuborilgan jarayonida qarzdorni nomida Lacetti avtotrans vositasi borligi aniqlandi. Ijro harakatlari davomida davlat ijrochilari tomonidan ushbu avtotrans vositasini ko'zdan kechirish, ya'ni xatlash muomalasi chiqilganda ushbu avtotrans vositasi xatlanib majburiy ijro byurosiga olib kelinadi va hozirgi kunda buni auksionga chiqarish chorasi ko'rilib, muhrlash, xatlash ishlari olib boriladi. Bir muammoning ikkita yoki uchtaga aylanmasligi uchun qarzlarni o'z vaqtida to'lab boring. Shundagina oilamizda farovonlik, baraka bo'ladi. O'zingiz va yaqinlaringizni asrang.